Canım oğlum, canım kızım, senga aytar so'zim bor. Men sizlarni jondan suydim, aytaman takrar. Men ham endi g'animat, xasta yurak, xasta dilman. Qolib ketar neki armon, neki tashvish g'amim bor. Fursat yetib omonatim topshirarman Allohga. Onam qayda deb o'zlamang, faryod chekib falakka. Mehringizdan goh suyundim, osmonlarga uchdim men. Qahringizdan goh o'kindim, zo'r berdim-da ko'z yoshga. Goh yolg'iz sezdim o'zni, sirdosh topmay o'zimga. Bardosh sabr tilab dilga sig'indim Allohimga. Yaratganga dardim aytib, tiladim insofingiz, sizdan o'zga kimim bor deb topindim o'zingizga. Televizorda bir yigitni ko'rib qoldim Makkada. Farishtaday onasini opichlab yelkasiga, ko'cha bo'ylab olib yurar ibodatini bajarib, Alloh rozi bo'lsin undan, umr bersin umriga. Havaslarim keldi biram yigitning onasiga. Yaratgandan shunday bir baxt bitmish peshonasiga. Alla aytib kechalari tong ottirgan tunlari, yorug' kun bo'lib yozilmishdir manglay peshonasiga. Goh boladay masum bo'ldim chehrangizni tund ko'rib, bag'ringizga singim keldi yurakkinam to'kilib, kipriklarim namlarini yashirdim ko'zingizdan. Uzun tunlar uyqum qochdi yulduzlarga termilib. Mendan keyin ahil inoq bo'lingiz shu nasihatim. Kek arasini yiroq qiling ko'ngildan shu niyatim. Har bir yaxshi ishingizga madad bo'lsin Xudoyim. Ul mahsharda yorug' bo'lsin toki bu ikki yuzim. Xafa bo'lmang bu so'zlarim, qattiq olmang ko'ngilga. Haddim sig'ib yozdim barin botinib o'zingizga. Men sizlardan roziman, rozi bo'lsin Allohim. Kaftim ochib duo qilay, gard yiqmasin hech sizga.